Jonimizni Olloh beradi, jonimizni Olloh oladi. U bilan hech qanaqasiga to'sqinlik qilolmaysan unga. Lekin shu jonimni yo'qotishdan qo'rqaman. Sababi o'limdan qo'rqish yoki hamma o'rganib olgan gap emas. Uni tagida juda ham chuqur narsalar borda. Farzandlaring, yaqinlaring, to'g'rimi, ota-onang, san yo'q bo'lganingdan keyin san berayotgan e'tiborni, san berayotgan mehrni hech kim bera olmaydi ularga. Man Allohga qasam ichdim, haromdan uzoq bo'laman. Shunaqa bo'ldi-da. Shunaqa ahvolda bo'ldim, что jonim uzilib qoldi-da. Jonim uzilib qoldi-da. Уже ruhim o'zimni ko'rib turgan ekanda, men tushunmayotgan bo'lganman-da. Allohga aytganman-da, har bitta odam Alloh bilan o'zim qasam borib, jonimni qaytarib bergin Alloh, men hozir oldinga qanaqa boraman? Bitta ham halol qilgan ishim yo'q. Xullas, keyin o'zim kelaman. Kelib hamma narsani shu ko'zimni ochishim bilan to'xtataman absolyutно. Kimni ko'nglini ortgan, dilini ortgan bo'lsam, topolganimni topdim. Borib kechirim so'radim hammasidan. Internet orqali topdim. Yana kimlar esimga tushib qolsa, bugungi kunda ham hammasidan albatta uzr so'rayman. Kimni dilini ortgan bo'lsam.